Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun so'raganlar uchun Bitavoy texnika narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri Optun podvali 70-do'kondan bo'ladi. Mana bu yerda barcha turdagi Bitavoy texnikalarni arzon narxda topsangiz bo'ladi va eng muhim jihatlaridan biri O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor va mutlaqo bepul. Yana bir qulaylik tarafi mahsulotni qo'lingizga olib tekshirib ko'rganingizdan so'ng to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. Demak, yaxshilab joylashib oling, biz videoni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Charchayapsizmi? Kelyapsizmi? Sog'ingizmi? Formang aka. Rahmat. Xo'p aka, texnikalarimizning narxi necha pul bo'lyapti hozirgi kunda? Xo'p aka, texnikalarimizni hamma yo'q aka narxlar tushib yotibdi hozir. Aha. 32 litr dizellardan keladigan bo'lsak, premierimiz bor. 1250 ming so'm xo'payapmiz. Aha. Mana bu yerda Shivanki bor, 1350 ming xo'payapmiz. Artel bor mana 1350 ming so'm qilyapmiz. Vesta bor 1550 ming. Samsung bor 1700 ming. Mytech bor 1200 ming so'm. Bular 32 talimi? Bular 32 talilar. Xo'p, 45 tali Samsungimiz bor 2 600 ming so'm. Xo'p, manonamiz bor 2 700 ming so'm, 45 tali Galaxy full varianti. Vestasi bor 2 300 ming so'm. Keyin mana yangi keldi. Oxirgi varianti mana shu ham. Mana 2024 Nev. Galaxy upravleniyasi bor, Play Market'i bor, Netflix'i bor, YouTube'i bor. Keyin mana telefondan nima ulab olsangiz bo'ladi, televizoringizni. Prime telefonga ko'rib tursangiz bo'ladi. Bluetooth'i bor mana. Hamma funksiyasi bor. 2024 smart bo'ladi, Android 13 bo'ladi. Pulti 2ta chiqadi. 45S Q90 modelda ishlaydi. Bunimiz 2 700 ming so'mga qilib beryapmiz. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab bepul. Yuzga borgandan keyin ishlatib tekshirib olganingizdan keyin to'lov qilinadi. Oldindan to'lov yo'q. Eng oxirgi model televizorimiz shu bo'lib turibdi hozir. Keyin buni kichkinasi bor, xolaschilar. Mana. Bu ham xuddi shunaqa televizor. Razmerda farqi bor, xolos. 35S bo'ladi bu. 1 million 700 ming so'm qilib beryapmiz. Bunda mana hamma funksiyasi bor. Ekran zashtali 5 ramka bo'ladi. 3 yil kafolatini yozib, pechatini bosib beramiz. Xo'p, endi buni jinday arzonroq varianti ham bor. Mana 1 million 600 ming so'm qilib beryapmiz. Bu televizorimiz ham yaxshi chiqyapti, garantiyasi bilan beramiz. Ekranlari buniki ham zashtali bo'ladi, 5 ramka bo'ladi, oxirigacha ekran bo'ladi. Kachisi vasitasida tiniq bo'lgan, shtiringani paddeshga qilaveradi. Yaxshi. Keyin manosi bor mana, Wi-Fi smart. Mana shu televizorimiz ham yaxshi chiqyapti. Mana Netflix, Facebook hamma funksiyasi bor. 1 million 600 ming so'm qilib beryapmiz. 35 razmerda bo'ladi, 3 yil kafolatini beramiz. Xo'p, keyin Arteldagi bor mana, xuddi shuni Arteldagi. Smart. 3 yil ofitsial servisi bor buni ham. Ekrani 5 ramishni bo'ladi. 81 cm bo'ladi. 1 million 600 ming so'm qilib beramiz. Wi-Fi smart. Xo'p, keyin mana bu yerda mana Shivanki bor. Shivankimiz ham yaxshi chiqyapti. 1 million 350 ming so'mga beramiz. Oddiysi lekin bu. Kimonlarimiz bor mana. 1 350 ming so'm qilib beryapmiz. Bunisi ham yaxshi. Kachisi bunday narsa bu ham. Keyin mana 60 taligimiz keldi, 55 talik. To'g'ri 1 500 ming so'mga qilib beramiz. Yo, bu 65 taligimiz ekan. Adashibmiz. Xo'p, bunimiz 5,5 million so'mga qilib beramiz. Mana shu televizorimizni. 3 yil kafolatlarini beramiz. Hamma funksiyalari bor ekan. Android 14 versiyasida ishlaydi. Oxirgi paketda ishlaydi. Kafolati bor. Yaxshi. Mana 8K. Funksiyalarini e'tibor berasizlar, hamma funksiyasi bor. Mana bo'yi ham salkam meni bo'yimga teng keladi.
Duhop kelamiz mana har xil tuzdagisi bor. Artel Shivaki, Adul, Elite bor. Mana biz mana 700 ming so'm. Taydesi 500 ming so'm. 36ligi, 32taligi. 36lik Shivakiligimiz 750 ming so'm. Dastavka qilib beramiz buni ham. Ichdalamichkasi bor. 48taligi altanimiz 1 million so'm qilib beryapmiz. Adul degani bor, mana 750 ming qilib beryapmiz. Premierimiz mana 850 ming so'm. 36 lüks egilme varianti 850 ming so'm. List 2'de çıkardı bunu. Optima degani bor, mana 500 ming so'm. Red gaz degani 700 ming so'm. 42 litrligi mana Artel mahsuloti. Oynaga 2 qavat chiqargani. Xo'p, bunimiz 1 million so'mga qilib beryapmiz. Xuddi shuni Shivakisi bor, 1 million 50 ming so'm. Vesta mahsulotiniki bor, mana 800 ming so'm. 650 ming so'm qilib beramiz ekan buni. Xo'p, 42 lyuksda mana lyuks varianti ham bor. Buni list 2'de chiqardi, grill pishiradigani bor o'zida. Ventilyatorda bor keyin. 1 million 150 ming so'm qilib beramiz. Mana bu yerda mana gaz panellarimiz har xil turdagisi bor. 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Xohlovchilar uchun telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Filistoslarimiz bor mana aka, har xillari. Filistos ziflerdiki bor mana 1 million so'm. Keyin mana filistosimiz ham yaxshi chiqyapti, 1 million 100 ming so'm. Porsche firmaniki, vatti 3600 vat. Şimdi bana onda hangi süveti var? Nasıl ayarlar suyu işletedik yanına? Garantiyası bulan bir damız. 3 yıl kefalatı var. Özbekistan boyuyla dastavka kıverdi. Dastavkamız 100 yıl. Var yanındaki tolu okulundan aldığından tolu yok. Hop, bana milli mahsulat artelimiz var bana. Çikinası var 850 bin, kattası var 1 milyon 200 bin isim. Keyin sog'aga olaman deganlar uchun mana arzon filistosimiz ham bor 500 ming so'mdan. Tepalardan filistoslar ko'rsating. Nomerlarimizga telefon qilasizlar, xohlagan filistoslarimiz bor. Mikrovalnli xiyalarimizga keladigan bo'lsak, premierniki bor mana 1 million so'm qilib beramiz. Viniya degani bor 800 ming so'm, Shivaki degani bor 1 million 100 ming so'm. Keyin mana Dulce degani yangi keldi. Nihoyatda kashis minli narsa. 1 million 200 ming so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. Sig'imlari qanaqa buni? Sig'imlari hammasi 20 litrli. 23 litrligimiz mana Alseldagi bor. 1 million 400 ming so'm qilib beramiz. 20 litrli Alsel mana xohlasiz. Ularimiz 900 ming so'm. Yaxshi. Xo'p. Xaladeniylarimiz mana. Haladani Premier, Artel bor, Shivaki bor, HSNC bor, Elite degani bor. Xohlovchilar uchun telefon nomerlarimizni qoldiramiz, telefon qilinglar. Bularga ham dastavka bor. Bularga ham O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. Mashinalarimizni 3 million 400 mingdan qilib beramiz. Ularimizni mana 3 million 200 ming so'm. Ular 3.5 million so'm. Pol avtomat kir mashinamiz 8 kiloli Shivaki. Dastavkasi bepul, 3 yil kafolati bor, 1 million 600 ming so'm. Materiali qalini. Xo'p, shuni Elite degani keldi mana, yangi keldi. Ichi nerjavika bo'ladi buni mana. Mana buni 700 ming so'm qilib beramiz. 7.5 kiloli. Arzon variantlari bor, mana 1 million 300 ming so'm qilib beramiz. Yana boshqalari ham bor, do'konimiz istiqomatgani uchun ochmadik. Avtomatlarimiz bor mana Hisense 707 kiloli mashina. Hamma funksiyasi bor, 16 funksiyaligi, kassetasi zo'r. Umuman muammo chiqarmaydi. 3 million 800 ming so'm dastavkasi bilan. Vesta bor mana 8 kiloligi 4 million so'm. Vestani 6 kiloligi bor 3 million 200 ming so'm. Zifler degani bor mana. 10 yil kafolati bilan beramiz. 16 ta funksiyali bo'ladi. 6 kiloli bo'ladi. Mana, ichlarini ham ko'ring. Sifati ancha yaxshi, kafolati zo'r. 3 million 500 mingga qilib beramiz dastavkalari bilan. Immez degani bor, mana 8 kiloligi. 8 kiloligimiz 4 million so'm qilib beryapmiz.
10 yarım kilolu HSNC geldi bana, yan geldi. Wi-Fi zona bulsa, Wi-Fi diyelim işle oradı. 5 milyon sonra yakın veriyoruz, dastaf geliyordu içi de. 10 kilolu imberimiz var bana, hal uçuları için. 4 milyon 800 bin son. İçler onu görüyorsun. Gaz splitlerimiz bana, 2 milyondan başlandı, her kılardaki var. Azlar do'konga keldi-ketdi ko'p bo'lganligi bo'yi sizlarga qisqacha narxlarini tezroq tanishtirib berishga harakat qildik. Sizda qanaqadir savol bo'lsa yoki qaysidir mahsulotning narxini bilmoqchi bo'lsanglar, ekrandagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotga ega bo'lsanglar bo'ladi. Mana Mirjalol aka sizlarga erinmasdan tanishtirib o'tadi. Yana bir eslatma, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari mutlaqo bepul. Mahsulotni qo'lingizga olib, tekshirib ko'rgandan so'ng to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Xohlovchilar Qoraqalpog'istondan qilsin, xohlasanglar Andijonni bu chekkasidan qilsin. Ana, uyga borgandan keyin to'lov bo'ladi. Oldindan to'lov yo'q. Bemalol siz musofir yurtida bo'lsangiz ham bemalol murojaat qilib zakaz bersangiz bo'ladi. Aytgancha Mirjalol aka kanalda haligi bepul kanal bor edi-yu. O'shuni qo'shib beramizmi, qo'shmaymizmi? 200 ta kanalni ustanib yaqib beramiz siz obunachilaringizga, gap yo'q aka.